hop do'stlar videolarni obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar soni 87 yetti foizga yetibdi bu nima degani do'stlar shuni to'g'irlab qo'yishda iloji bor Prostagina agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar keyin maksimalni aktiv ko'rsatinglar mana shu videoda chunki agar mana shu videoni davomia chiqishini xohlasanglar uch yuzta layk yig'ilishi kerak uch yuzta laykdan keyin mana shu videoni именно mana shu videoni ikkinchi qismi chiqadi man sizlardak kutaman op hammaga salom do'stlar sizlar bilan bugun yana o'sha maoza do'stlar va bugun biz sizlar bilan birgalikda minkraftdagi e, bizning qishlog'imizni quramiz do'stlar no, to'g'rog'i qirolligimizni qanaqa qishloqmi adashdim ozgina va hozirgina mani ko'z oldimda mana bu joy qurib bitildi da mana. E, endi biz e, narsalarimiz yig'ishimiz oson xolos blo bla bla endi e, fermer bilan baliqchi uchun uy quring no, ну manimcha baliqchi bilan fermer bu keyinroq qilinadigan narsa um, nу buni olib qarasak hozir bizada aholimiz och qolishni boshlasa o bizla o da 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 salom qandaysiz sog'misiz chiroyli ekansiz oy топор топор bo'ldi hozir tapor qilib beramiz bo'ldi bizada qaranglar ishchimiz ham bor xullas hammaga salom xush kelibsizlar man uzr yaxshilab salomlashishga marakat qilmadim xullas bu qismda biza qaranglar qish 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 shoshilib qolganimga hamdi opajon sizga bemalol ikkita taporda beramiz endi bemalol o'rmonda любой daraxtni kesib tashlashingiz mumkin end bu opa qaranglar полный daraxtlarni o'zlari chopadilar o'zlari yig'ib narsalar qiladilar tiqilib qolganini hisobga olmaganda bo'ldi nima uchun yana tiqilib qoldingiz да opa bo'ldi mana daraxtni o'zi boshladilar maydalashni maydalays maydalaya maydalaysi and a half hours later. alouнаhотki bitta daraxtni maydalash shunchalik qiyin bo'lsa o maydalab bo'ldilar qarsaklar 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 gap yo'q yo'q gap yo'q bitta daraxtni bir soat maydaladilar ok mayli opa chalg'imaymiz opa ishlaversinlar o'tinchi bo'lib bilmadim opaga lekin o'tinchilikni berib qo'yish g'alati deb o'ylayman ну mayli manga farqi ham yo'q mana bu joyda go'shtlarimiz bor bu go'sht zapas go'sht teginmaymiz qaranglar bu qismda quradigan narsalarimiz qishlogimizni yana kuchaytiramiz xullas bizara qishlog'imiz idealьniy armiyamiz xudo xohlasa armiya qilamizmi yo'qmi bilmadim lekin bu qismda bizga ko'p kerakli nasalarni qilvolshimiz kerak birinchi o'rinda ovqat topish man hozir hech qanaqagi ovqatim yo'q fermam yo'q xullas shunaqacha narsalar ferma ovqat yana qanaqadir resurslar topadigan joy qilishim kerak a yaa jetalarimiz uchun uylar masalasida uylar bo'ladi faqat keyinroq chunki hozir manga uy kerak emas hozir mana shu to'rtta to'rtta jetilimiz bor to'rtta jetil uchun joy topb berishimiz kerak t'g'rig'i ish toib berishimiz kerk ish bo'lsa keyin olgn жителlarni ham chaqiraversak bo'ladi xo'sh жителar bizga unchali ko'p kerak emas chunkiqncha kop житель bo'lsa ularga shuncha ko'p ovqat kerak bo'ladi bizada e, ovqat bormi o'q shuning uchun bizga ko'pro житеr kerak mana bu oltin bloklarda olamiz esimizda yo'q ну mayli qaranglar endi qiladigan ishlarimizdan bittasi boya aytganimdek bizaga baliqchi kerak yoki No, rebak bilmadim manga rebak kerakmi yo'qmi bilmadim hozir mana bu joga nimade yozdi manimcha bizaga fermer kerak rebak emas bizga fermer kerak kire. mag qaranglar fermer hayvonlardan oladi baliqchi uchun biza har doimgidek anaqa qilib berishimiz kerak o'zi baliq tutadigan nima derdi qarmoq qilib berishimiz kerak lekin bizarga ни judayam yo'q o'rganchadan tushadigan нит biza ni topganimiz ham yo'q deyarli shuning uchun bizaga hozircha fermer bo'laveradi fermer fermer mana bu fermer xullas mana shu fermerda narsasi kerak fermer uchun

manimcha suv so'raydi bu fermerni fermasini qurayotguncha ho'p qishlog'imiz yo shahrimiz kattaligini kattaligini no ну дa chiroyli chiroyligini shahar mana bu joy идеaльni idealna все yeah. mana shu joyda quriladi fermer да нормально ikkinchi o'ronda kan... o oh, oh, mana balanlikka qurshaha a man tushundim man tushundim ну manimcha mana shu joy идеальный joy hisoblanadi да suvga yaqin удобныйgina va biron bir ikkita narsalari ham bor tepaga chiqibyas yashashi ham mumkin ho'p mana bu eng osoni nimancha eng osondan qurganimiz yaxshi chunki hozir eng qiyiniga yopishib nima bor bizaga to'g'rimi shung uchun mana bu joydan sal bundayroq qilamiz yo sal teparoq o yaxshi идельно ну да mana bu chiroyliroq unisiga удобныйрoq да bo'ldi mana bu joyini keyinroq biza o'zimiz to'g'irlab qo'yamiz bog'ni просtagina qurib mana shu tozalasa mana bu sovdi полный yopib tashlasak ham bo'ladi va tayyor desam ham bo'ladi nima deysizlar mana bu joyda пшениtsa kerak bo'ladi to'rtta пшеnitsali blok kerak bo'ladi a stop отмен отмен mana bu penitsali bloklarni man hozir topib berolmayman bo'ldi отмен bu отmeн mana shuncha qilgan narsam отмен oddiy toshligi qanday qilinadi toshligi mana bu oddiy toshligi masalan o изi вообще manimcha да vaбще izi bo'ldi bunga ham to'g'ri blok kerak lekin вообще u qiyin emasga ham o'shayd shuning uchn mana shu yerda shuni op tib qo'yaversak bo'ldi eydi bo'ldi iдеальнiy joy вообще идеальный joy man shuni hisoblayman va yana hozir teparoqqa qursak ham bo'ladi yo'q pastroqdan quramiz mana shu joyda va mana buni qurishga bersak ham bo'ladi birinchi bta uxosa ham bo'lardi ну mayli описаниеto'rtta snapsena fakel va бложник va бложник ограда bular изи qanaqa pочнит построить birinchi bo'ldi qurishga berdik bular hozir qaranglar har kechqurun bilar man bu yerda yi'ilib turadi hozir hammasiga qarab olamiz qorning to' to'g'rimi да deyarli to'q qorni sandachi sanda ham qorin to'q ustamizda ham qorin to'q ustamiz kuchi xarizmasi va hamma narsasi kuchayapti bu ham yaxshi qanchalik ko'p ishlasa bo'ladi shunchalik ko'p kuchayadi bu yaxshi deb hisoblayman va endi biza hozir daraxtdan xavotirlanmasak ham bo'ladi deyishim mumkin nu adashgan bo'laman chunki qaranglar hozir daraxtni o'tinchimiz bor lekin o'tinchi bunaqangi эффективnый emas biza o'zimiz daraxt daraxtni olsak hozir yarim soatda biza o'zi ikkista daraxt yig'ishimiz mumkin lekin mana bu yarim soatda bir o'ttizta yig'sa ham xursand bo'lgan bo'lardim o'ttizta yig' olmaydi ham u manimcha yana bilmadim ho'p yaxshi topor mana bu narsalarni qo'yamiz kobar o'zimiz bilan olamiz mana bu narsalar ham kerak emas a stop manda shunchalik ko'p oltin bor yaxshi o'zimga bitta браня qilib olganim ham yaxshi edi xavfsizlik uchun keyin bitta qilich qilib olganim yaxshi bu ham xavfsizlik uchun keyi shit ham qilb olgani yaxshi bu ham xavfsizlik uchun deyman deyanu ну shit nimagakeak bizar hardkorda o'ynamaymiz kerak qoladiyu no mali kerak emas o bo'ldi birinchi fermani birinchi o'rinligini qurishni boshladi Bizda mana bu narsalar yetarli deb hisoblayman nu ketdik quruvchini uyiga borib berib kelamiz bor narsalarda. A, to'rtta snop sena snop sena oy yo oyo snop sena snop senani qayerdan olishimiz mumkin stop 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 snop sena ay no mali. snop sena sinop sena Da chort, sinop sena yo'q bizada olekin oh, пшеница bor no semen semena bor ya'ni urug'i bor no nima yani, no. deyishimiz mumkin fermani o'zimiz qurishimizga to'g'ri keladi hozircha mayli hozircha o'zimiz qurib turamiz e, qachon mana shu snob tayyor bo'lsa qolganini berishimiz mumkin hozircha faqat toshni bera olaman fermachani hozircha biz mana shu joyda qilsak ham bo'ladi chunki mana bu joy iдеальный joyga o'xshaydi yo'q Yo, adashman chunki bu joyda qum bor qumda ekib bo'lmaydiku Aha. Uh -huh, like lekin man mana bu joy ideal joy ya'ni mana bu joy o'p oldi. mana shu yerdan sразу kichkinagina fermacha qilab olamiz bo'ldi ferma tayyor to'g'rog'i fermani ekishga joy tayyor endi hammasini ekib qo'ysak bo'ladi faqat bizaga ozgina kos muka bo'lsa yaxshi bo'lardi ozgina almazt topsak ham yaxshi bo'lardi lekin almazni men bilmayman hozir qayerdan topishni nу xullas shunaqacha narsalar kerak Menimcha ozgina rg'lq olganimiz yaxshi mana shu yerdan ozgina gina mana bu narsalarni hammasini maydalab ozgina сразу ozginaz chunki bizga kerak bo'ladi bu aniq ekishimiz uchun keyin ah, do'stlar aga hozir videoni ko'rayotgan video like, bo'lsangiz bo'lsanglar bosib bsibq'yish esinglardan chiqmasin aytgancha layk bosib qo'yinglar agar xudo xohlasa mana shu videoda mana shu videoda uch yuzta layk yig'ilsa сразу ikkinchi qismi chiqadi mana vada vada mana shu videoda uch yuzta lak yig'ilgandan keyin сразу ikkinchi qism chiqadi balki agar сраз chiqmasa ham olinishni boshlaydi mana shunaqa shunaqasiga kelishamiz endi uch yuzta layk man keyingi qismni olaman agar sizlarga shu taklif yoqqan bo'lsa albatta layk bosib esinlardan chiqmasin yana kommentariyani yozib qoldiringlar hamma kommentariyalar bu muhim chunki kommentariyalarsiz ish bitmaydi chunki sizlarni fikringlarni bilmasam ya'ni sizlarga ana shu videolar yoqyaptimi yoqmayaptimi buladni bilmasam bo'lmaydi ho'p mayli mana bularni ras ekib qo'yamiz man maimcha baliqchini yo'q to'g'rog' fermerni uyini qurib bekor qildim deyishim ham mumkin lekin mana bu narsalar ham manga kerak bo'ladi chunki urug'larsiz ish bitmaydi ha keyin man fermerni хотя бы o'zi ekishiga ishonaman kosni muka so'rasa mana bu katta problema bo'ladi chunki manda vообще kosni мука yo'q ну no, mayli ketdik a quruvchini uyiga boramiz hozir hamma narsalarni beramiz bunga kerak bo'ladigan boyaki so'ragan narsalarni berib chiqamiz Hop salom quruvchi hop sanga nima kerak toshni ol mana buni ham ol snobnni olib kelib beraman top manga loy berishim kerak bunga la'nati hozir olib kelib beraman qaysi sandiq deydi faqat mana bu sandiqni damida yo'q mana bu sandiqda ham yo'q да ch qaysi sandiqda nahotki loy qolmadi ну mayli qolmagan bo'lsa hozir srazgina qaysidir joydan olveramiz loy pпроблема emas lоpatani qilamiz mayli mana shu yerdan ozgina loya olamiz manimcha hech kim qarshiemas deb o'ylayman keyin mana bu tog'ni man олный olb tashlash niyatim br хотябы yarmini chunki xalaq beryapti Kim mana bu jurda chiroyli daryo bor daryoga yaxshi bo'lardi mana shu idea ham bor kanal quramiz yoki mana manaqacha kanal olib kelib qanaqadir koda qilib qo'yamiz balki boshqacharoq qilarmiz buni ham ko'ramiz no yana boshqa ideyalar ham boryua keyinroq masalan qaranglar qanaqadir port qurmoqchiman kemalar keladigan joy port bo'ladi mana bu daryo ollangan u daryo unchalik katta emas u baribir qizora bo'ladi, db o'ylayman ayniqsa mana bu joyda katta dengiz ham o'ylayapman chunki ancha muncha chiroyli joy ana tog'lar tarafda ham balki mana shu daryoda ham bir suzib ko'rishimiz kerak tekshirish uchun Bir tekshirib kelamiz keyinroq faqat hozircha biza loyda olishimiz kerak qancha loy so'ragani, so'ragani esimda yo'q atishmasam 25 ta so'radi to'g'rimi manda o'zir ellik beshta bor bo'ldi ketdik olib borib beramiz дa yigirma beshta so'rovlarni adishmasam yana bilmadim kerak bo'lsa yana olishimiz mumkin chunki loy olish vaбще problema emas mayli eshikni och san to'xta mana buni ol yana agrada kerak л agrada. tushunarli mana bu yerdavertag bor edi mana shu yerda srazi н qilamiz bo'ldi oltmishta qildik вообще yetbortadi bu narsa olaqol bo'ldi bittagina narsa snopsena qoldi snopsenani ham olib borieramiz faqat kero o oh, salom qandaysan Salomsan, Diego. quruvchimiz va mana bu sofiya yoki a, ah, yo' bu greys greys qandaysan saloasan mm. sofiya qani man tushunmadim sofiya a ah, stop sofiya sofiya adashmasam sofiya bizda da o'tinchi bo'lgan o'rmonchi yoki o'tinchi qaysi oi sizlar o'zinglarga taig qandaysan sofiya sog'misan man sanga yordam berish uchun keldim masalan yoritib qo'yish uchun chunki agar kech tushgan vaqtda mana bhu joydan zombiylar tushib qoldib sani o'ldirsa man judayam xafa bo'laman manga u narsa vapshe kerak emas san tri qolishing kerak chunki aytganman har bir har bir aholi masalan bitta bitta odam o'lib qolsa silar qishlog'inglarda yoki qasrilarda butun butun xulas hamma yig'lashni boshlaydi keyin ish tashlashni boshlaydi hech kim ishlagisi kelmaydi mana shunirsi yomon manga ishlash kerak biza davlatimizni buyuk qilishimiz kerakda ozod davlatini ну ozod davlati no bizada ozo qirolligi deb qo'ydik ну ko'ramiz balki y o'zgartiramiz o'zgartirarmiz ham qaranglar hozir akliflar ham bo'ldi bir ikkita qoralar deb qo'yish lekin bilmadim qoralar deb qo'yish g'alatiroq chunki bizlarda yaxshi qirollik hech qanaqangi qora narsa yo'q bizada bizarga faqat ozo qirolligi ну idealni mani fikrim bo'yicha idealniy bizlarda hozir hech uh, qanaqangi soyuzsniklar ham yo'q ya'ni yordamchilar ya'ni do'stlarimiz va dushmanlarimiz ham hozircha yo'q keyinropaydab qolishi mumkin ну no, mayli hozircha tinchlik omonlik uh, bu degani xohlagancha yasha xohlagancha mazza qil va man hozir faqat bitta narsani kutyapman ya'ni ket tushishini qaranglar kech tushganda skeletlar paydo bo'lishni boshlaydi va skeletlardan biza suyaklar olishimiz mumkin bu удобнiйro to'rtta sno sena uchun bu o'zi mana uh, ko'rib turibsizlar hamma joy tekislashni boshladi bu ham yaxshi mana bu joyda haм удобный tekislash boshlangan man ham ozginagina yordam berishdi işte, yordam yordamberish beraydimi no, hozir yordam berganga foydasi yo'q chunki hozir biz qanaqadir лишный blok qo'ysak bu o'zi maydalab tashlaydi chunki u narsalar bu joyda bo'lishi kerak emas balki maydalab tashlamas chunki bu pastiga qo'yamiz aga ustiga qo'ysak ustidan o'zi olib tashlaydi quruvchini usti quruvchi o'zi olib tashlaydi mana bu yerda buzamiz manich hech nimani buzmaydi quraveradimi mana bu narsani buzib tashlasak manimcha ha quraversa kerak agar agar hozir to'xtab qolsa quruvchini ishi mana bu yomon bo'ladi to'xtab qolmaydi degan umiddaman yana bilmadim mayli hozir hamma joyda buni to'g'irlab chiqamiz mana bu narsa menga yomon xalaqit beryapti xalaqit etmaydi ну mayli okey bo'ldi хотя бы qanaqadir bo'lsa ham ko'rinishga ega bo'ldi bu ham yaxshi mayli mana bu joyda o'zi maydaladi manimcha quruvchini o'zi chunki o'zi qayergadir ketdi yana nimalar a nimadir kerak quruvchimizga ho'p diego sanga nima kerak bemalol aytishing mumkin yigirma yettita nima yigirma yettita loy man sanga hozir berdimu oy uzr la'nata la'nati nima qilib qo'ydim nima op bo'ldi o'ziga qaytdi o'ziga qaytdi bo'ldi yana nima kerak diego nima qilyapsanmi man sani hozir berdim berdima ma to'xta nima ol yigirma yettita o'sha narsa olishing mumkin bo'ldi berdim прям o'zingga berdim balki ishlarsan endi nima uchun bularda ishlagisi kelmaydi bu oilada qoli воще ну odamlar вообще zo'r va maza juda yam maza qilaman bu odamlardan bug'odir qo'ygim kelgani hisob oganda nima uchun bular ishlamaydi man qaragan vaqtim boshqa vaqt ishlagisi keladi qaraganimdan keyin uyaladim o'g'il bolasan nimadan uyalasan deydiyu ma hop mana bu narsa qo'yamiz Bo'ldi, значаk qilib qo'ydik tepga chiqih uchun hop mana bu joyda bizga kerakli bo'ladigan narsalar bor zombilar yuribdi mayli zombilardan man qo'rqmayman lekin mana pastga sakrash niyatim bor Hop. oa yaxshi manimcha shit menga kerak deb o'ylayman endi shit kerak deb o'ylayman chunki biz hozir shaxtaga tushdik shaxtada xavfli o'zingizlar bilasizlar oh o, o, -o yanada pastlikka tushishimiz mumkin balki almas tolamiz kim biladi deydi-yo. No, mayli pastga tushdan oldin menga verstak, verstagimiz bor bitta shit qila olishimiz kerak ya'ni qalqon сразу qalqon qila olamiz shit tayyor endi pastga tushishimiz kerak yoki tepaga chiqishimiz kerak deydiu de. n no, manimcha pastga tushishimiz kerak chunki pastda almaz bor almaz almaz bizgga kerao kerak bo'lib qolishi mumkin ну hozircha temir olganimiz yaxshi temir bizga ko'proq kerak bo'ladi deb o'ylayan masalan brenga qilib berishimiz kerak agar keyin quruchimiz yanada kuchaytirsak quruvchimiz temrli instrumentlarda ishlatishi mumkin keyin m n o'rmonchini kuchaytirmoqchiman chunki temirli instrumentlar besakkero kuchayishi mumkin va tezroq daraxtlardi maydaa maydalaydi deb o'ylayman no, ну xullas temir juda judayam ko'p kerak bo'ldi o'zimcha nimalardir o'ylab topyopibman нu temir kerak bo'ldi все boshqa narsa emas mayli hop sakraymiz soqol uchib ketardim mayli temirni ol olganimiz yaxshi baribir o temirni orqasida yashirin joy bor yo oltin oltin ham kerak bo'ladi deb o'ylayman balki kerak bo'lmas yana kim biladi hop bizga mana bu narsalar hammasi kerak bo'ladi man bu yerda lava bormi да lava pastga tushishimiz mumkin pastga tushganimiz ham yaxshi lekin yo'lma yo'l temirlarda olib ketganimiz ham yaxshi chunki temir aytganimdek kerak bo'ladi Menga ham hali hamma branyani qilganim ham yo'q branalarni ham qila olamiz boshqa instrumentlar ham keyin branga ham ko'p instrumentlar kerak bo'ladi chunki hozirgi uy qurishga judayam katta resurslar so'raydi Juda ham ko'p juda ham, juda juda ham ko'p resurslarda. o salom zombilar qandaysizlar salomisizlaranu jerda o'tiribdiyu mayli tepada ham zombilar bor qandaysizlar sog'misizlar ho'p jang qilamizmi давай kelinglar ho'p to'xta bo'ldi yaxshi Aba, bo'ldi все tugatdik hop san ham ke sanam birga bir yaxshi judayam yaxshi voy yo'q ehtiyot bo'lamiz ehtiyot bo'lamiz otma otishni ham o'ylama kel bu yoqqa yaxshi birga bor to'xta a ah, krиsa qilichim qilich ur nimaga urmadi sal qoldi o'lib qo'yardi н o'ldirib qo'ymasu uni baribir efir bo'lishimiz kerak manda ovqat o'n bita kartoshka bor yetadi deb o'ylayman manimcha yetmaydi ну mayli farqi ham yo'q zombidi go'shtnan yeyishga to'g'ri keladi unday bo'lsa a keyin stop manda удобны mana bu narsa ham bordi to'g'rimi mod qaysi qaysiedi mana bundamidi dada hamma narsa hamma blokni tez maydalash uchun bizga yordamchi narsalar ham bor shuning uchun qiynalmasdan mana bunaqib maydalashimiz mumkin edi esimda ham yo'q ho'p mana bu joyda hech nima yo'q temirlarni ol olishimiz kerak temirlargaochiqamiz temir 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 temirlar kerak bo'ladi xo'p yaxshi rahmat Kim mana ham boramiz mana almas bo'lishi kerak man ishonuchum koman mana shu yerda almas topamiz Lekin qaysi balalikda balandlikda biza balalik. balandlik almas chiqadigan balalik desa am bo'ladi sal pastroq pastrog'u sal teparoqda bizayu chiqish kerak almas. xo'p salom qandaysizlar birovlar sog'misizlar manga almas, almas. Bitta dona almas, almaz bittadan almaz o joyda absidian am bor bizar in eslada bo'lsa atga borishimiz ham kerak bo'ladi shunig chun ham kero olib ketamiz qachon almas topsak mana bu joyda temir bu temir yo'q e, almas deganim almaz yo'q almas man uchun hozir eng kerakli narsalardan bittasi nu la'nati yo'q o mana bu narsa kerak bo'lib qoladi kero hozir emas kero kerak bo'lib qoladi hozir lolganim ham yaxshi mana bu joyda almas bormi la'nati mana bu joyda almas yo'q lekin mana bu suv ostidachi suv ostida almaz bo'lishi kerak mana shu yerda mana shunaqa almas ko'p bo'ladi oh mana bu yerda o'zi bedrokacha kavlangan almaz ura almas aytganimdek topamiz almazni topdik va biz endi almaslik almazlik obsidanli bo'lamizobdm bizga kerak edi mayli stop mana shu yerda hop verstak kerak yana yangi verstak tashlab kelganman uyga mana bu joyga qo'yamiz va mana bunday qilamiz Almasli bo'lamiz xursandlik qilamiz hayotimiz juda judayam o yana almas. Yaxshi yaxshiyu faqat eshik sal noto'g'roq qo'ydim deb o'ylayman chunki hozir eshik mana ma, bu Oy, can... mana bu nima? yo'qot bo'ldi mana bu iden ha. Paket. mana bu qo'lga olamiz olmazlari mana 10 ta yoki 8 ta, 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 10 ta yoki 8 ta almas bo'ladi hozir yaxshi pastga tushishimiz ham mumkin pastda nima bor hop almaz bor nу no, hech qanaqangi qiziq narsa yo'q mayli bittadan almas lekin almazi bor olib ketganimiz yaxshi eshikni ham o'zimiz olib ketamiz kerak bo'ladi yana almas, mana buni omad desa bo'ladi da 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 almaz almazli almaz boyvaда almaz o'n to'rtta almaz hozir yana mana shu yerdan almaz topaman ma. ishoninglar mana shu yerdan yana almas topama tepasdanmi balki tepadanmi almaz topamiz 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 bu hali boshlanishi deydiyu a keyin mana buni olib ketgan yo' cho'kib t cho'kib ket eshikni qo'y eshikni qo'y ay bo'ldi yaxshi havoddan ozgina nafas olamiz о da yana almaz kirganimizdan almazte tepada faqat cho'kib ketma ana bu joydan kelgundik mana bu jeda almaz bo'ldi все bu ham вобще zo'r degani oyyigirmata almaz mana buni mazza desa bo'ladi yangi g'orlar manga yoqyapti yangi versiyadag yangi g'orlardan вaобще şey, maza qilib almaz topishinglar mumkin ekan mani tushunishim bo'yicha unchalik <laughs> aynan bloklarda karsh shart ham shart emas prosta g'orma g'or yursanglar o'zi almaz chiqib keladi menimcha hozir manashu ham man, lmaz topamiz yo'q bu joyda unaqangi almaz yo'q lekin manh chiqqanim yaxshi deb o'ylayman mana bu joyda olmaz bormi almaz, almaz. <laughs> bilmadim man yigirmata yetib yet no. н ko'z ochlik qilibdi ko'zochli qilibdi chor <coughs> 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 tomog'im shamollagandi ozi yana yani baqirishga şey, to'g'ri keladi mana buni maza desa bo'ladi yana almaz yana sakkizta almaz е мое ma, manga yangiho'rlar shunaqangi yoqopdi vav wow. просто wow. vауlmazoaa bo'lamiz mana buni maza desa bo'ladi nima uchun parazitlar olamida yoki essipilar olamida shunaqa almazlar chiqmaydia voy salom qandaysizlar sog'misizlar yo'q kriper unday qilishing shart emas bunaqa qilishing shart emas mayli qo'limizga shini olamiz va biz jangga tayyormizke yaxshi yaxshi portlama faqat portlama bo'ldi все o'ldirdik yaxshi ay to'xta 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 navbat va navbat hop yaxshi ni master jangchi oon oy tushib ketma aqat pas, man pastga tushib ketsam mana bu yomon bo'lardi u huh. mayli zombini o'zi chiqib ketdi mani tushirmoqchi edi qildi ho'p yaxshi mana bu joyda nimadir bo'lishi kerak to'g'rimi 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 ay yomon og'ridi oyog'im manimcha qaranglar men ketish kerak deb o'ylayman chunki o'zi boshqa almaz ham kerak emas menga, da boshqa almazlar ham ozi ortadi, da men o'ylashim bo'yicha almazlarimiz ortadi. endi bu joydan surishimiz kerak balki ana joyga yboamiz chunki yorishib turibdi manimcha bu lava yo'q. yana bilmadim tekshirib ko'rganimiz yaxshi manimcha bu lava da da oddiy lava almaz yo'q дa da almaz yo'q lanatdi. Oh my god. yoma yo bu yoqqa ke almaz hop mana buni o'chirib turamiz алмаз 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 bu yoqga ke аlмаz almaz qaytib qo'shiq aytmayman qaranglar endi mana shu surish kerak deb bu joydan bo'ldi tepaga qarab kavlaymiz yoki bir amallab suramiz tepada ketdik ho'p yaxshi biza endi uyimizdabiz faqat bitta narsaga qiziqyapman bizada pшenitsalarimiz o'syaptimi da o'syapti lekin judayam sekin yordam berganimiz ham yaxshi ho'p bo'ldi bu o'sdi buni olamiz o'zimiz bilan mana bularni ham o'stira qolamiz bo'ldi bo'ldi boshqasini o'stiromaymiz ikkitagina пшениsa bor lanatimb qishloqdan olgn пшеи bekor ishlatib yubordim д lanati nima uchun ishlatdim lekin qishloq manimcha bizada uzoqlikda emas qishloq mana bu to'rimizda. bu joyda hech qanaqangi пшеница qolmadi chunki hammasini o'zim sila olib ketdim a stop Biz agar hozir qishloqqa qaytib bossak, qishloqda mana bu joylarda ya'ni fermachalarda пшеницаlar bo'ladi to'g'rimi to'g'ri именно to'g'ri su uchun biz hozir qishloqqa boramiz i olib kelamiz mana bu joyda kim bo'lsa, tushmadim. salom bilmadim bu joy qayerdan kelib qoldi oldin ko'rmagandim yoki e'tibor bermaganman mayli hozir mana bu joyni shuni yopib qo'yamiz fermadan ham xabar to'rog'i fermani qurilishdan ham xabar olamiz va keyin jo'naymiz mana bu narsalar kerak emas mana bu narsalar kerak emas o'ttiz to'rtta almas bilan uyga keldik nima deyapsizlar o'ttiz to'rtta almaz ее o'ttiz to'rtta hamma branani qilib olamiz mazza qilamiz hayot juda yam go'zal biza xursandmiz mayli bizaga nima farqi bor almazimiz bor deydiyu mayli o'zimcha qanaqa berilib ketib qoldim g'alati narsalar gapirib e'tibor bermaysizlar bu bu просто charchashdan charchashdan kechqurun uxlamaslikdan bu kechqurun uxlanglar kontent qilamiz keraksi instrumentlarni mana bu joyi hammasiga solib qo'yamiz bo'ldi hammasini solib qo'yaramiz mana bu kerak emas temirlar bilan oltinlarni hammasini pechkga tashlashimiz ham kerak bitta pechka kamlik qilyapti o'zi hozir Men yana bitta pechka kerak xalaqit bermaydi yana bitta pechka Xo'p, mana b bitta pechka kerak ikkita bo'laveradi ikkitani olamiz mana bu joyga qo'yamiz Xo'p, yaxshi yana mana bu joyga qo'yamiz mayli qiyshiq turdi nima farqi bor mayli mana mana bu mana bu mana bu bo'ldi все temur hamma narsalar bor mana bu narsalar kerak emas hozir shu hu hamasi solib qo'yamiz bizla hozir qishloqqa borib kelamiz bir qarab kelishimiz ham kerak a ovqat ovqat masalasida man o'zim uchun ovqat o'zim uchun faqat manadaozginagia steyk olib turaman qora qorakullarga qora kullar tushunadiyu n mayli hoziria steyk qolib turaman vaqtinchalikka chunki o'zim ham nimadir yeyishim kerak faqat xalqimga emas o'zimni ham qornim ochadi shuni ham tushuninglar deydiyu qirol ham och qoladi qirol ham odam E, faqat sizlarda boqish ham qiyin bo'lyapti o'zimizda qaranglar ikkitagina ikkita ishsiz ik odamimiz bor bittasi fermer bo'lsa yana bittasini qanaqadir ish berishimiz mumkin buni faqat mana buni qurib bo'lgandan keyin ko'ramiz qanaqa ish berishimiz mumkinligini deyarli qurilib bo'lgan faqat manimcha пшеница qolgano'shaпеичны e, блок qolgan to'rtta to'rtta blok kerak mayli uni hozir ko'rib keamiz hozir biz srаз bitta qishloqqa borib aylanib ketsa yaxshi bo'lardi yo'lma yo'l qanaqadir hayvonlarni ham olib kelaveramiz va boshqa narsalarni ham ko'ramiz agar hozir yo'lda qanaqadir mol topsam ham yaxshi bo'lardi xo sofiya qandaysan sog'misan ishlar qanday ketyapti o'rtanchchilik bilan shug'ullanyapsan hammasi tinch hammasi zo'r to'g'rimi mayli man mana bu narsani ekib ketamiz Ta, tabiatga foydasi ke tegsin deydiyu de. tabiatga zarar ozodalikka e'tibor beringlar ozodalikka qolgan hammasi bir tiyin ozodalik ay mayli tepaga chiqishimiz kerak xop salom qishloq qandaysizlar sog'misizlar жitellar zerikib qolmadinglarmi mansiz ну oxirgi marta kelganimda man hamma narsani olib ketganedim mayli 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 qarshi emas <coughs> sizlar degan umiddaman xafa bo'lmadinglar degan umiddaman нmayli ko'p narsaga umid qilaman mana buni olib ketaman ming bor uzr mana ekib ketaman xafa bo'lmaysizlar sog'misizlar жителa sog'misilarsog hammasi mana bu joyda polniй tozalab ketganman la'nati okey o mollar salom mollar manga kerak bo'ladi bular ha keyin aytgancha biza hayvon boqadiganlarda ham qilishimiz mumkin masalan mol boqadigan alohida alohida ish qilishimiz mumkin uni ham qilamiz faqat uni qilishimiz uchun birinchi fermerni tugatishimiz kerak chunki usta bizada bitta usta bitta narsa qurguncha boshqa narsani qurmaydi mana shunisi ham yomon bu manbuyda ustaga qanday chiqarini bilmadimu baribir sani olib tushaman to'xta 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 man qolaman deb o'yladingmi yo'q mani qornim och xalqni qorni och obti tushunasan xafa bo'lmaysan hammasi imperiya uchun bizai imperiyamiz uchun buyoqga bo'ldi o kartoshkalar kartoshkalardan hammasini olib ketaman sababi kerak prosta kerak kartoshkani qornini to'ydirishimiz mumkin xalqimiz sabzilar ham masalan sabzi ham yaxshi ovqat a aytgancha xalqimiz kasal bo'lishi ham mumkin kasal bo'lsa bu judayam yomon kasal bo'lsa qaranglar ularga dori kerak bo'ladi masalan dori sifatida ular qanaqadir gul laminariya va yana boshqa narsani so'raydi shunisi ham borda mana bu sabzi bilan kartoshkani ham so'raydi sabzi bilan kartoshka ham qanaqadir kasallikdan dori qilib ishlatadi ular so'ragan vaqtda topib olmasak mana bu judayam yomon chunki ular keyinchalik o'lib qolishi ham mumkin kasallikdan mana bu mana bu ham yomon chunki bizaga bizaga hozir faqat tinchlik kerak kuchayishimiz kerak keyin urush yo'q biza hech shunaqangi urushga qarshimiz to'g'rimi to'g'ri bilmadim ozginagina uyga aylanib borganim yaxshi chunki to'g'ri borganim ham yaxshi u agar ozgina aylanib bosak balki qanaqadir qiziqroq narsa ham topaolmaza masalan mana bu joydan aylanib boramiz oho mana bu joyda да qora o'rmonlar ham bormi yaxshi mana shu joydan bloklar olib ketishimiz mumkin esimizda tursin agar so'rab qolsa topamiz mana shu bloklarda salom cho'chqa qandiysan o mana bu joyda poi cho'chqalar yo'q nima uchun cho'chqalar bu jyda bunchalik ko'p bilmadim bu qanaqadir balki qanaqadir joydir o stop ovoz eshitildimi ovoz eshitildimi mana jonajon qo'ylarimni ovozi eshitildimi yoki просто eshitilib qoldimi qo'ylar qanisizlar stop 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 Men topaman baribir topaman topam, yo'q bo'hada cho'chqalar qani qo'ylar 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 hozir ovozini eshitdim man ishonmayman qo'ylar mana shu yerda bo'lishi kerak o да qo'ylar qandaysizlar sog'misizlar mana bular ham yaxshi ovqat hop salom sog'misizlar omonmisizlar va bam i bam to'xta bo'ldi go'sh. sana ham manga ma? man uchun bitta go'shtsan pasga pastda ham bor to'g'rimi ay orida salgina xo'p salom to'xta to'xta manga ovqat kerak yana bormi yana adashmasam bitta bor mana bu joyda kartadan ko'ryapman ya. o yaxshi o kriper qandaysan jang qilamizmi bu ke bu yoqqa kel ochiqroqqa chiq jang qilamiz buyoqqake nima qo'rqasan qo'rqma mandan xo'p yaxshi portlama bo'ldi yaxshi bizada brani ham bor endi man hech kim bilan jangyondan qo'rqmayman yana nu no, zombi chola nima kerak sanga mani qo'limda alмазный qilich bor o'zi ko'rgan vaqting qochganing yaxshi o oh, mana bu joyda ham qanaqadir oh, oho вообще zo'r narsalar borsog'misan minus to'xta to'xta to'xtanglar yaxshi ya, faqat portlama bo'ldi san hamke a ah, bo'ldi hammasini yo'q qilamiz bizani kuchimizga ishonmagan hammasini yo'q qilamiz manga faqat skeletlar kerak skeletlar bolsa juda judamyaxhi bo'lar edi no skeletlar hozircha ko'rinmayapti skeletlarni suyagi kerak to'g'risini aytaman lekin atga bossak, qaranglar atga bosak skeletlarn suyagini topamizmi yo'qmi bilmadim topamiz deb o'ylayapman no, lekin topamiz deb o'ylamayapman bilmadim topsak ham yaxshi bo'lardi lekin Xo'p, hammasi tinch to'g'rimi hamma uxlashga ge. ketishda hamma uxlashga oy oo boksyor desam ham bo'ladi hop bir bir ikki bir ikki bir ikki yaxshi bo'ldi endi uyga qaytamiz uxlaymiz mazza qilib uxlaymiz bo'ldi yaxshi faqat endi mana bu narsalar manga kerak emas musorlarkeraki chiqindilar hammasi mana bu joyga ovqatlarni pishirib olganimiz ham yaxshi bo'lardi mana buni pishira olamiz boir hamma narsani olib tashlashimiz kerak inventarimiz полный tozalash unaqa bunaqa narsalar oltin ham tayyor bo'lgan temir ham deyarli tayyor bo'lgan no, yaxshiy va menga kerakli bo'ladigan bloklara bloklar daraxtlar hammasini o'zim bilan olib oliverganim yaxshi chunki baribir hozir so'rab qoladi ну pеница to'g'risini aytaman topib kelolmadim bu judayam yomon lekin no mayli a keyin do'stlar man bitta narsani o'ylab qoldim manga yana bitta quruvchi kerakligini да manga yana bitta quruvchi kerak juda yam zarur vaобщe kerak emas juda yam zarur manga quruvchi nimaga desanglar bitta quruvchi faqat bitt uya qura oladi mana shunisi bo bilan bo'adi agar bizga bitta uy qurilgan bo'lsa keyin manga qanaqadr ikkinchi uy qurmoqchi bo'lsam man uni qurib bo'lishini kutishim kerak bu judayam zerikarli deb o'ylayman shuning uchun sraz bitta yana bitta quruvchini asolamiz bo'ldi mana bu bizada yangi quruvchimiz quruvchini mana shu ikkinchi quruvchini uyidan yaqiniga quramiz ya yoki boshqa joydan quramiz o sanga nimadir kerakmidi agar agar hozir blok so'rasang u blok manda yo'q shuni tushunasan degan umiddaman da na ну keyinroq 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 hozir emas keriroq hozir biza yaxshisi yana bitta quruvchi qurganimiz yaxshi keyin mana bu joyni iy yopib tashlaganimiz ham yaxshi chunki xalaqit beradi deb o'ylayman qaranglar bo'lmasa bau joydi tekst qilmoqchi bo'lsak mana bu joyda quruvchi bo'lsa biz qishlog'imizni mana bu joyga kengaytirmoqchiman chunki mana bu joyda ko'proq keng joy bor tekis joylar bor mana shu yerda pol tekis qilishimiz mumkin shuning uchun mana bu joydan quravoramiz chunki qaranglar quruvchini mana bu joyda lekin quriladigan uy ana bu joyda bo'lsa quruvchi qurolmaydi nimaga desanglar problema bor ya'ni uydan judayam uzoqqa aytadi mani uyim mani uyimdan juda judayam uzoqqa deydi mana shunisi ham problema shuning uchun mana bu yaqinroq joydan qurganimiz yaxshi именно mana shu joydan joy hop bo'ldi ishlatamiz mana bu bo'ldi Uh, manga qara manga qara manga qara oddiy toshli uy qurmoqchiman to'g'risini aytaman chunki toshli manda tosh ko'p toshliu удобныgina qurish удобныд hop mana man bu joyda bo'la qoladi beshinchi uronlii qanday ikkinchi oronlik uchun daraxt kerak bo'ladi u manimcha bu yaxshi ko'rinishi ham yaxshi to'g'rimi ikkinchi uchinchi urolliki qanday ko'rinadi uchinchi urollik ham no normalьны oppoq daraxtdan archa daraxti manimcha bu archa daraxti keyin teredan quriladi beshinchi roligi oke okey hozir bizlarga birinchi roligi ham bo'laveradi shuning uchun birinchi roligini mana shu joydan quramiz bam va tayyor endi qaranglar endi mana bu joyda nima qilamiz mana shu yedaпипостроить здания ishchi kim bo'ladi stop menga ishchi kerak kimni ish qilamiz bizarga kuch kerak nima uchun u bo'ldi mana bu ham yaxshi ishchi

ancha baliqchi bo'lasan baliqchi ham sanga yarashadi soqolinga so'qolchinga manmay salom ish sog'misan omonmisan qandaysan mana qara man sanga toshni beraman bloklarni beraman dup olib kelib berishim kerak ikkita polka polka qanday qilinadi tushunmadim polka menga polka kerak hop polka qilishimiz uchun bizarga Aha, железный пруд i narsa kerak bo'ladi stop yana nima kerak edi yana nima kerak edi mayli inglizcha nima tushunmayman shuning uchun foydasi yo'q gapirishdi mana bu sanga yana o'n oltita зубовой забор bitta bu o'n sakkizta fakel sanga topor berishim kerak to'g'rimi dа hozir topor bilan instrumentlar berib chiqamiz mana shu lopata ham keyin so'rab qoladi shuning uchun lopata lopatani ham berib qo'yganimiz yaxshi topor birinchi o'ronlik faqat taxtali topor ishlata shuning uchun faqat taxtali bera olamiz ну да mana yomon ikita berib qo'ymiz chunki bittasini hozir сраз sindiradi bu ikkinchisi хотя sinib ketsa o'shani ishlatish uchun ol kirka kerak emas senga kirka kerak emas chunki hech daraxt e, tosh maydalmaysan hop beshta oyna kerak bo'ladi oyna sizni uyizda oyna bo'lishi kerak lekin hech hali hech kimni uyida oyna ishlatilmadi mayli hozir сразу tozalashga kirishib ketdi hozir endi olib kelamiz daraxt va boshqa narsalar ham oyna kerak ko'proq oyna ola olamiz ho'p yaxshi ohotak bilmadim mana bu tez maydalashga yordam beradigan mod kim zo'r deb o'ylaymanmn слишкiм chunki сразу maydalab tashlaydi mayli hozir uyga boramiz oynalarda pechka esitamiz va daraxt olib kelamiz daraxt o'tinchimiz o'zi ancha daraxt maydalab bo'lgan bo'lsa kerak o'shanda olib tursak yaxshi bo'lardi agar maydalamagan bo'lsa, ishdan boshlataman, aytib qo'ydim aytib qo'ydim aytib qo'ydim вообще shahardan haydayman agar qilmagan bo'lsang Noda. Noda. judayam yomon ну nima qilishimiz mumkin yashamoqchi bo'lsa ishlashi ham kerak to'g'rimi to'g'ri ozgina fakel olamiz o'n sakkizta fakel so to'g'rimi manda yigirma sakkizta bor bo'ldi yetadi go'sht bo'sht hamma narsani olamiz temir ham deyarli tayyor va san to'xta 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 bizarda ishchimiz emas bizada joni jon ishchi ho'p daraxt medla deyman inventarga kirishimiz kerak yigirma ikkita daroxt yomonemas yomon emas от души от души yomonmas yomonemas ishlashmanga yoqyapdi yigirma ikkita daraxt yarim soatda kadimi ну manimchada chunki o'yinni boshida o'zi ishlashni boshlavdi yarim soat yigirma ikkita ну mayli boshida bo'laveradi boshida хотя qanaqadir bo'lsa ham daraxtimiz bor bu ham yaxshi endi oldiga borib hozir hammasini berib kelsak yaxshi bo'lardi op salom o o'zi qurishni boshladi yaxshi birinchi narsalarni qo'yishni boshladim sanga nima kerak nima tushunarliroq gapirish iloji yo'qmi man tushunmayman san aytayotgan narsani manman bu narsanda aloy stupenka boshqa narsa edi yo to'g'rimi zna zina man adashib ketdim mana bu ступенкa yo'q ma bo'ldi a solib qo'yaman hamma narsani daraxt ikkita eshik o'n oltita zaбор va mmm, polka qilib berishimiz kerak polka binchu дубoвй рут kerak bo'ladi ikkita polka kerak ikkita polkani ham hozir qilib beramiz ozgina daraxti ishlatib turishimizga to'g'ri keladi ho'p ikkita polka yo qurishingni yaxshi ko'rsatib belaman mana shu gapini tushundim qurishni yaxshi ko'raman dad adashmasam yana bilmadim ikkita eshik kerakmi sanga ну mayli qiyin emas hozir qilib beramiz mana ikkita eshik olishing mumkin yana nima kerak man ol bitta pechka pechka tayyor hop yana nima kerakdi yana nima kerak oy voy man o'zimni vertagimni qo'ydim mayli buzib tashlayman chunki xalaqit bemasligi uchun man olaqol endi nima kerak yana nima

nim uchun pechkga solib qo'ymayman allaqachon tayyor bo'lgan bo'lardi quyosh va topa uxlashimiz ham kerak mayli hozir mana buni hammasini pechkga solib qo'yganimiz yaxshi bizga baribir kerak bo'ladi pheshisalarimiz tayyor bo'ldimi yoki yo'qmi to'g'risini aytinglar to'g'risini aytinglar vashe tayyor bo'lmadi manau endi o'sishni boshladi nu lanat manga ko'p pшеnitsa kerak hali to'rtta blok kerak lanati no hozir hozir kech tushgan vaqtda uxlamasdan man skiletlarni yo'q yaxshi простоgina o'sha заданияni bajarish uchun chunki u заданияni bajarmagunimcha mani ko'nglim joyiga tushmaydi заданияda nima nima deyilganda to'rtta pшениsali blokmidi hozir o'shani olib borib beramiz endi faqat ozgina kecshini kutsak yaxshi bo'lardi mana bu joyda haa qiziq narsalar yo'q tepasida qanaqadir g'alati narsa borga o'xshaydi mana buni chunki kartada g'alati ko'rsatib qo'yilgan i bilmadim balki oddiy narsadir balki g'alati narsadir oho mollar mana bular man uchun podarka bo'ladi endi mana shu daraxt ну mayli okay man uchun mollar juda yam katta podarka ho'p endi bubitta bitta yeymiz hammasini yaxshi judayam zo'r xo'p mana bu jerda o salom to'xta bo'ldi все idealьно man buni ham o'zimizni olib ketamiz skeletlar qachon spam bo'lishni boshlaydi mani shuni qiziqtiryapti yaxshi ana bu yeyda o'zi паук yuribdi ana joyda o'zi aylanb yuribdi у ok mani ular qiziqtirmaydi Menga hozir faqat mol shunaqa narsalar qiziqtiradi o skeletlar skeletlar to'xtanglar to'xtanglar sizlar men uchun eng kerakli narsalardan bittasizlar nu to'g'rog'i sizlarni suyaginglar hop salom skeletlar. oy ertatat bo'lamiz yaxshi yaxshi hop to'xta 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 ho'p bu yoqqa kel ay noto'g'ri noto'g'ri hop yaxshi b все uchta suyagimiz bor kam bu kam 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 bizga yana skeletlar kerak bo'ladi salom skelet qandaysan sog'misan tinchmisanlar kripermiz kriper bilan bu mayli kriperga ham javob sanga ham javob ho p kriper bu yoqqa kel tortama nima bo'ldi mayk okey tushunmadim hozir nima bo'lganini man yaxshisi bu joydan sekin chizganim yaxshi qanaqadir sehrgarlik воще вобще tushuntirib berolmaydigan narsalarni san ham shunaqa qolayotgan bo'lsan yo'q portaman чhе nima uchun bular portlamayapti bo'ldi bo'ldi bon, esimga tushdi aytgancha agar kriper portlamaydi sizlarda territoriyaglarda дa mana shu nar удобн kriper yoki ok, dinamitlar portlamaydi mana bu joyda ya'ni aynan mana shu chiziqdan o'tsa keyin portlashi mumkin lekin hozircha hech qanaqangi narsa portlamaydi buham udobnigina to'g'risini aytaman chunki hech qanaqagi masalan birov bilan o'ynayotgan bo'lsanglar do'st bila portlatmay прkelib mana shunisi ham удобныйgina mayli bizar hozir uxlaymiz a bor hammasini topib kelolmdik mana shunisi ham judayam alon qolabdi endi ko'a kerak g'alati ovozlar mayli uchtagina beshta suyagimiz bor o'n beshta b qanchalik qanchaga yetadi deb o'ylaysizlar bilmadimu yetib qoladi deb o'ylayman hop bu yoqga mayli hozir bittasi o'zi o'sibdi bu ham yaxshi op mana bu joyda' oz bu joydao'sdigan bor oy qayerdan paydo bo'ldi yo'qol bo'ldi mayli hozir o'siro o'stirganimiz o'stira qolamiz a chunki bizaga barir hozir no, kerak bo'ladi mana bu ham balki mana bunday sariqroq qilib qo'ysak ham oda... oy bittasini bekoriga ishlat mayli mana tamam, bu narsada olsak ham bo'laveradi ekib qo'yamiz bo'ldi ho'p nechta yettita sakkizta bitta blokka yetadi uyimdagilar bilan bitta bloka yetadi n no, okey okey yana mana uchta blok kerak mana shunisi ham menga unchali yoqmayapti buni har kechqurun skrtlarni o'ldirish hamyoqimli ish emas to'g'risini aytaman hop пшеница mana bu joyda ikkita bor mana bu joyda yana bor o'n oltita yo'q o'n to'qqizta o'n sakkizta bo'lsa edi man ikkita blok qila olardim ikkita blok ham baribir yetmaydi chunki manga uchta blok kerak mayli manshu bitta blok tayyor хотя b shunisidan ham xursandmiz и mana bu go'shtlarni pishirib qo'yganimiz ham yaxshi bo'ldi hammasi tayyor oyna tayyor oynani ham hozir quruvchiga berib kelganimiz ham yaxshi quruvchiga oynani berib kelamiz ana o'zi deyarli qurishni boshlayotgan ekan sanga adashmasam hozircha oyna kerak emas oyna kerak kerak bo'ladi ну o'zi uying chiroyli bo'lishni boshlabdi to'g'risini aytaman mana bu joyda типа да типа stol ну удобныgina хижна стрителя yozib qo'yilgan ну удобныgina nima kerakman bo'ldi все berdim mana bu stol bilmadim прикольный qilingan uycha mana bu joyda mana bu jeyda kirka qog'oz qanaqadir типа proyеkt ya'ni uy qanday qurilish chizilgan mana bu uyda ham hozir hammasi yaxshi faqat ish to'xtab qoldi chunki pshenitsali blok olib kelib beromaymana tushunishim bo'yicha la'nata la'nata ну mayli qaranglar hozir nima qilamiz man hozir o'sha и bloklar tayyor bo'lishini kutaman ну keyin bironta ish qilsak ham bo'ladi o va nahoya tayyor bilmadim hozir man bir yarim soat yoki yarim bir yarim soat emas yarim soat yoki bir soatcha afkga turdim soa pishib qolibdi bu ham yaxshi odamligina bo'ldi hammasini endi yig'b olsak bo'ladi endi mana buni mazza qilib ishlatishimiz ham mumkin bu ham yaxshi odamligina hop hammasi kerak bo'ladi bo'ldi o xo bir stakdan ko'proq manimcha bu yetib qoladi to'rtta blok uchun hoir shuni ustiga bersak man judayam xursand bo'lgan bo'lardim qaytib ukib qo'yishni ham unutmaymiz chunki yana kerak bo'ladi bu man ishonaman mana shu narsaga kesalgan fermani manakatalashtirdim bu yetmay qoladi deb o'yladim shu salgan kattalashtirishga ham to'g'ri keldi ну хотя бы tayyor xudoga shukur agar hozir mana man kutsam реалн anai vaqtda judayam uzum bo'lib ketardi ya'ni bir ikkita qismdan keyin ham to'rtta blok yig'lmasdim mana shunisiga ishonaman chunki bazada bo'lib turishi kerak daf yoki shunaqacha vaqtda buni kutish uchun щa erinaman endi bo'ldi pesнniцsani olib qo'yamiz chunki phenitsani fermerga berishimiz kerak Yani a'ni urug'larda fermer urug' so'raydi unga urug'ni o'zinglar olib berishinglar kerak agar kosni ka so'rasa fermerni o'ldiraman реально o'ldiraman chunki o'zim dan topaman kutib o'tirishimga to'g'ri keladi la'nati hop nechta blok Oho o yettita blok manga to'rttasi yetib ortadi bo'ldi все to'rtta blogimiz bor ну mayli qolganini qo'yib qo'yamiz qolganiha первый kerak bo'ladi mana shunig uchun komil man buni ham qo'yib qo'yamiz hop usta manimcha sen kutib qolding to'g'rimi Juda ham kutib qoldim endi senga bemalol man sani xursand qilib to'rtta пшеница qo'lingga berishim mumkinmi ola aloqa. xursandmisan xursandsan to'g'rimi manimcha ha xursand mayli menga farqi yo'q bo'ldi hamma narsa berilgan bemalol endi qurishing mumkin tabriklayman qur Mayli. A, bizarda quruvchimiz uyi nima bo'ldi hali ham qurib bo'lmabdi A, aytgancha territoriya u joydan teritorya joydanzok qiladi menimcha. mayli mana bu narsani u qanday qildi yoмо db de ishlatadimi deyman oke okay. qurilish yom, hozircha yomon emas chiroyliginau chiroyligina uycha menga yoqapdi uying mayli san quravuor biza aholimizga ah, qarab kelamiz o bu deyarli hozir qurilishni tugatadi manimcha н да tugatadi mayli xo'p do'stlar bo'ldi mana shu yerda to'xtatamiz deb o'ylayman chunki qaranglar bizla o'zimizni polniy hamma joyimizni qurib bo'ldik masalan qaranglar masalan bon, hamma to'rtta ishchimizni ish iş bilan ta'minlab berdik bu degani juda ham zo'r degani to'rttasi ham ish bilan ta'minladik to'g'rimi to'rtta o'zi to'g'rimi bitta diego bor sofiya и pauel yana bitta greys да to'rtta aholimizi hammasini ish bilan ta'minladik yani, bu degani juda ham zo'r va vazifamizni bajardik ovqatimiz bor ishchilarimiz bor hammasi ish bilan ta'minlangan va boshqa narsalar ham bor almasli bloklarimiz ham bor <laughs> endi almasli polniy kiyimlarimiz ham bor mana bunga nima deysizlar <laughs> almazi kiyim mana bu qalqon ol bo'ldi do'stlar manimcha sizlarga video yoqdi deb o'ylayman sog' salomat bo'linglar do'stlar <laughs> hammaga xayr keyingi videoda ko'rishguncha video tugadi ular сsrazi uyini quribhan bo'lishdi bol işte. zo'r да че fermerni ham uyi qurib bo'ldi qurishchini ham uyi qurildi zo'r